muslim nuqta m degan profildan. Abror aka, hizbiylarga istihora qilsa bo'ladimi? E'tiboring, o'qiymi, to'g'ri noto'g'riligini aniqlash uchun istihorani eslatvoring ularga. Bizga ishonishmayapti ular. Ba'zilari istihora nimaligini bilishmaydi menimcha, deyaptilar. Istihora bunaqa narsalarga o'qishdan oldin ilmiy ma'noda isboti bor. Hizb ut-Tahrir jamoasi adashgan toifalar hisoblanadi. Islom ummatiga paydo bo'lgandan shu kunga qadar faqat zarar keltirgan toifa, ularning fikriy dunyoqarashlari sotsializmdan ko'chirilgan, islomiy oyat hadislar bilan boyitilgan fikrlar, ular davlat, siyosat xohlagan insonlar, ularga ergashgan ummat, yoshlar, ilmli odamlar ergashmagan. Hizb ut-Tahrir jamoasini voqealikka nazar solsangiz, ilm rivojlangan davlatlarda umuman tarqaganini ko'rmaysiz. Tarqala olmaydi, chunki ilmiy bahsga yaramaydi bularning birortasi. Qayerda bo'lsin, o'zining doirasida qovurilib yotadi. Bularni asosan kiritib, ko'proq provokatsiyaga keltirish uchun urinadigan obyektlari ilm rivojlanmagan davlatlar bo'lgan. Biz yangi mustaqil bo'lganimizga bizga tashashdi bularni. O'sha desantlarini. Ular bizga kelib, bizni xalqlarimiz endi kalimani o'rganayotgan payt, Qur'onni zo'rg'a o'qib, zo'rg'a o'rganib turgan paytida bular kirib kengroq tarqalishlikka harakat qildi. Natijada nima qildi? 27 yil mobaynida o'zbek zabon musulmonlarga zarar keltirish borasida chempion Hizb ut-Tahrir hisoblanadi. Bular bergan zararni boshqalar bermagan. Shu joyda siyosiy bir fikrlarni ham aytib ketayin. Ular biz sobit turibmiz, 17 yil, 18 yil, 20 yil bir fikr uchun o'tiribmiz degan sog'lom, yaxshi birodarlar shular. Shular bilan men shu kunlarda gaplashyapman. Gaplashib ko'rsangiz, bechoralarga rahmingiz keladi. Men birortasini ko'rganim yo'q, ilm o'qidim deganini. Hammasi shunaqa deydi. Men deydi, ilm o'qimaganman. Ha? Xo'p. Ilm o'qiganga ergashasizmi? Bilol ham ilmsiz bo'lgan u. Sumayya ham ilmsiz bo'lgan u. Men haqqi, haq fikrda turibman men. Men bu haq fikrimdan qaytmayman, deyapti. Ha, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taoloni tanish uchun ham ilm kerak-ku. Innama yakhshalloha min ibadihi al-ulama. Allohdan haqiqiy ma'noda qo'rqadigan innama hasrni bildiradi. Haqiqiy Allohdan qo'rqish uchun olim bo'lish kerak. Ya'ni Allohni tanimasdan turib qanday qilib qo'rqasiz? Allohni tanigan odam haqiqiy ma'noda undan qo'rqadi. Undan umid qiladi, unga duo qiladi. Ilm yo'manda deb gapirayotgan gapida isbot yo'q. Bu bechoralar siyosiy ma'noda kimlargadir kerak bo'lgan. Ularni tarbiyalanib, o'sha paytda ahli ilmlarni qo'liga berilganda edi, men shu xulosaga kelyapman. Ahli ilmlarning qo'liga berilganda edi ularni, o'sha Hizb ut-Tahrir jamoasiga ergashib qolgan yoshlarimizni. 2 oy, 3 oyda keltirishardi joyiga. Yo'q, ularni qo'liga berilmadi. Ularga zulm qilishlik, sobit turibsan deb ularda progon degan narsa bor ekan. Tashqaridan bizni kattalarimiz, naqiblarimiz yoki amirlarimiz aytibdi, Nusrat yaqin ekan, sobit turishimiz kerak ekan, sobit turinglar qilib ularni o'shanda turib berishligidan zolim strukturalar foydalangan. Ahli ilmlarimiz shularni kelinglar tarbiya qilaylik, o'qitaylik, bularning fikriy qarashlari aqida ma'nosida, fiqh ma'nosida islomning maqsadlariga zid, biz buni isbotlab beramiz desa imkon berishmagan. Imkon berilgan joylarda bitta muassasani o'zida 300lab, 400lab Hizb ut-Tahrir jamoasiga mansubmanman, shu uchun hayotimni fido qildim deganlar qaytgan orqaga. Qaytganda ham qanday qaytishgan ekan? Gaplashyapti shular bilan. Endi Hizb ut-Tahrirga odamlarni chaqirib, shunga da'vat qilganligimni kafforati uchun nima qilsam bo'ladi deb yig'lab yuribdi shular. Zolimning zulmini misol qilib, Hizb ut-Tahrirni haq deyishlikka shoshilmang.
Bu ilmiy ma'noda o'rganilgan, ilmiy ma'noda islom ummatining umurtqa pog'onasini sindirishlik uchun o'ylab topilgan masala bu. Bunga mansub bo'lgan musulmonlarimiz faqat va faqat o'zlariga, millatga, xalqiga, oilasiga zarar bergan. Bilib turibdi ular. Va bularning shu masaladan tuzalmasliklari ba'zi bir tashkilotlarga, ba'zi bir davlatlarga kerak bo'lgan. Mana bularni ko'ryapsizlarmi? Dindorlarning hammasi shunaqa deyish uchun, yomon qilib ko'rsatish uchun shularni misol qilingan. Tavba qilib chiqsa, chiqib ketsa, bular qolmasa, o'sha tashkilotlarni, o'sha davlatlarning siyosatlariga putur yetishligini bilgan ular. Shuning uchun bu bechoralarni ushlab olib, shunday qilib zulm ustiga zulm, aqidasini ustidan haqorat qilib qaytmasligini imkoniyatini qilishgan. Buning uchun istixora o'qishlik ma'nosida ikkilanadigan joy yo'q. Bular 100% botil toifa. 100%. Bularni musulmon ekanligini bilamiz, musulmon odamlar to'ppa-to'g'ri, lekin da'volari siyosiy ma'noda bo'lsin, ilmiy ma'noda bo'lsin, aqidada bo'lsin, qo'ygan o'rtaga qo'ygan maslaklari, manhajlari shariatga zid. Ularga ergashmaslik kerak.